De haqiqa birinchi qo'llaridan kelar, xudo xolosa, haqiqa birinchi qo'llari bilan sekin suhbat topamiz. 3 partiya, eng qizig'ini aytayim, 3 partiya yangi, sveji, faqat bitta bizda not tomonimiz bor. Birinchi o'rinda o'tirib oldim, hozir endi tikka turib olamiz. Sekin kirib ketamiz inshaalloh, xudo xolosa akalar. Sekingina sizlarga yangi partiya, yangi mollar bilan, yomg'irlarda ham sizlar bilanmiz, xudo xolosa. Juda ham chiroyli buzovchilar. 3 parti eng qizig'i videoni oxirigacha ko'ring. 3 parti ham mollarimiz bor. Xudo xolosa, videoni oxirigacha ko'ring. Biz sizga yomg'ir bo'ladimi, qor bo'ladimi, farqi yo'q deydi-yu. Shuna qilib ko'rsatib yuraveramiz. Ona mollar qarang aka. Jonivorlar, mashalloh. Hammasini bir qator ko'rsatib sizlarga chiroyli taqdim qilaylik. Qani bo'lmasam ketdik. Endi yomg'ir bo'ladimi, qor bo'ladimi farqi yo'q. Vaaah! Vaaah! Boşlanık! Abdu Asıkhan Bey! Aga, assalamu aleyküm! Ve aleyküm assalam! Sarçamaz'tan! Cani zaman mı? Zor aga! Yağmur bulanım, kar bulanım, bizde farkı yok ha! Ha aga, aşkı ve olsun aga! Zor! Kale işler? Zor aga, yürüp bizi! Siz bilen en de birinci madde, bozarlarda konuşardık, üyüzde en de birinci madde! Daha kalırsa uyaltırmayız ha? Aga, huda kalırsa kerişsin, köşte aga, nahlın çıralıklı yolları veremem inşallah! Böyle! Hamaga assalomu alaykum. Sanjar bey guskadan hurmatli obunachilari. Ana bugun haftaning chorshanba kuni. 6-noyabr 2024-yil biz Andijon viloyati Andijon tumani Ayrilish mahallasidamiz. Abdulbosit ukamiz, Abdulbositda? Ha, Abdulbosit. Abdulbosit ukamizni uylarida ferma, mini fermasidamiz. Xudo xolosa 3 partiya mollarimiz bor. Shular haqida chiroyli obzor qilib beramiz. Ekraningizni o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qisanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lsa, hurmatli akalar, Abdulbosit ukamiz o'zingizlar bilasiz, birinchi qo'l, bozorlarda ham ko'rishib turardik, o'zlari olishib, saralab, xuddi o'ziga olgandek mollar chiroyli qilib terib olib kelishadi. Onlayn savdo ham qilib beramiz deyapti. Sekin video davomida hamma ma'lumotni olib boramiz. Dastlabki xizmatlarimiz qanaqa Abdulbosit bizlarga? Aka, dastlabki xizmatlarimiz ko'p olsa aka O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Ko'p olsa O'zbekiston bo'ylab? Ha, bittadan bir 10 tagada olib vodiy bo'ylab qilib beramiz. Vodiy bo'ylab bespilatni aka. Bitta olsa ham farqi yo'q-a? Qizig'i yo'q aka. Qizig'i yo'q, ketaveradi. Kela oladi. Xudo xolasa. Kelishaveradi. Lokatsiyalarni biz Telegram kanalimiz bor, Sanjarbek uzun nomlangan, o'tib obuna o'qisanglar, ukamiz uy manzil lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Akalar, endi asosan bu yerda mana shu 1 metrdan boshlab 1.5. 1.5 deb qoldik, eng yaxshi bo'ylarini. Aha aka. Baland chiqmasin, uyiga borganda baland o'q qolsin. Eng kichkina mashin aka. Bo'yini siz qo'ying aka. Aha. Biz sortiga ham, sifatiga javob beramiz aka. Bo'ldi, xudo xolosa. Bo'y muhim emas. Mollar sort aka. To'g'ri. Birinchi o'rinda bo'yi muhim emas. Molni sorti, sifatiga bahona berib qo'yasizlar, xudo xolosa. Nechta soni bu yerda birinchi partiyamiz? Bu yerda 16 ta molimiz bor. 16 bosh-a? Vo, bitta yukku ay suzugi. Bitta yengil, bitta kichik suzugi bo'ladi aka. Xudo xolosa. Ammo tavsiya qilaman akalar, mollarni nima dedi? Nuqson yo'q. Hammasi o'ynab turibdi. Faqat yomg'irda jichcha uyushib turibdi. Siz bilan bizga o'xshab, bunday nima dedi? O'zini dadil his qilmayapti-da o'sha tomoni. Qolgani hammasi sog'. Yebichlarni ko'rib oldingizmi? Aka, yebichlariga bir hafta kafolat beramiz aka. Bo'ldi. Yashuriga, dermatit kasalligi chiqqaniga, ularga emlatib qo'yganmiz aka. Muammo yo'q u tomonda. Muammo bo'ladi, yemga tiqa oladi aka. Nechta moli bo'lsa, obat qo'shaversin. Qo'shaversin, qo'ymasdan aka. Bo'ldi, xudo xolosa. Qani akalar duo qilib turgan bo'lsanglar, biz sekin narxlarga o'tiramiz. Mana shu yomg'irda ham tinmas ekansizlar deb bitta kommentariyadan bosib, mana shu ukamizdan duo qilib turinglar. Keyin safarlar eng kamida 100 ta 200 ta olib kelsin. Nima dedingiz? Aka, juma kuni yangi molimiz keladi aka. Juma kunga? Mana chiroyli qilib obzor qilib berasiz aka. Inshaalloh. Narxlari nech puldan nech pulgacha? Siz bilan biz birinchi marta mana endi xonadoningizda ko'rishdik. Aka, bu yerda narxlar 2 dona 9.5 dan chiqarib beraman aka. Hop, 9.5 dan. Uyog'i aka 9.5 dan 11.5 gacha chiqaradi narxi aka. 9.5 dan 11.5 million so'mgacha. Chiqadi, ha, mol holatiga qarab, katta kichigiga qarab aka. Kami bor. Kamini qilib beraman aka, kami bor. Bo'ldi. Meni odatim aka, videoni ko'rgan bo'lsangiz, birinchi marta kelib suyumga qilgan joyimdan narx talashmayman. Keyin safarlarcha qiynayman ammo. Xudolasi narxlari zo'r aka. Bo'ldi, narxlar hozircha yaxshi. Endi bizga 16 boshdi. Qo'yuv suyug'i bitta joyga bo'shatishga. Aka, bitta zo'r narx qo'yib beraylikmi? Bitta qo'yib beraylik. Yo'q, tiqmaymiz aka. Ha? Bekarchi gap tiqmaymiz. Bor gap qilamiz aka. Bu ham bo'laveradi. Aka, 10 million 500 mingdan bir joyga desam, yaxshi bo'lsa kerak-ku. Gap-gapmi? Gap, lavz, lavz. Qaytgacha obodib berasiz. O'zbekiston bo'ylab qilib beraman aka. 10 million 500 dan. 10 million 500 mingdan O'zbekiston bo'ylab qilib beraman aka. Samarqandlik, Xorazmlik bolalar bor.
Aha. O kelib olib ketolmaydi aka. Mollar narxlari zo'r xudo olsa. 2000 chorlik beramiz. Bo'ldi. Xolosa. Akalar eshitdinglar-a? Agarda mobodo kimdir hisobi chiqib qolsa, 16 tasi bitta joyiga 10 million 500 ming so'mdan meni oldim deganiga ketdi. Qo'yog'i suyuqqa, shamollashiga, boshqa bashasiga emlamalar qilib qo'ydik dedi. Obvaring liboy molingizni qo'shib o'ring. Behujjat shamollashidan nima dedi? Gidermatit, memada yashil bashalarga emlatib qo'ydik deyapti. Behujjat bo'ladi. Telefon qilib ukamizga aloqa chiqdinglar, nomerlar shu yerda ekranda. Aytganimizdek, lokatsiyalarini siz qiynalmay degan maqsadda Telegram kanal ochib qo'yganmiz. Lokatsiya shu yerga qo'yib qo'yamiz, lokatsiya bo'lib kelaverasizlar xohlasa. Yoki mahallaga shunday kirsangiz, yoki Agrilish sentriga topib kelsangiz ham, shunda mashinada chiqib kutib olaverasiz. Ha, bemalol kelardagi o'zimiz olib keta olamiz. Bo'ldi. Biz endi mollar kirgizamiz va xohlasa narigi ikkinchi partiyani chiqaramiz. Etap-metap sekin-sekin ko'tarilishga turamiz, ha? Ha, bo'ldi. Hat jonovlar kirib ketishlar ham sizlarga sevgi qilib beraymi? Yomg'irda ham farqi yo'q-da, qarang. Bu yomg'irda sevgi qilayotgan minnat qilish emas. Bu sizlar uchun akalar. Uni qarang. Jonovlar sekingina kirib ketyapti ular. Mashalloh. Yurish qarang bularni. Voy malatsi. Joyni topib kirib ketadi endi bular sekin asta. Vay. Yayradim ular. Endi soni kami sifat xudo xolasa zo'r. Avlikol so'raganlarga Sanjarbek siz ham hozirgi kunda avlikol boqyapsiz degani bizga ham shunaqa avlikollardan degan ko'kralarimizga mana sizlarga 8 bosh aytyapmiz-ku sifat zo'r faqat soni kam. Bir kishiga kerak bo'lsa kamlik qiladi, 100 kishiga ko'plik qilishi mumkin. Lekin akalar tavsiya qilaman xudo xolasa eng zo'rini aytaymi bir xil. Nima dedingiz? Nomerlar, nomer birlar aka. Ha? Bilmi? Ha, nomer adini deydi-yu. Nomer adini. Voy mashalloh. Filmning noy variantlaridan. Xudo xolasa. Sifatlik ishlaymiz aka, biz sizga sifatli ro'yxona olib kelamiz. Birikiston bu albatta aka. To'ppa to'g'ri. Birinchi o'rinda baraka topish kerak-da aka, buni baqir mehnat qilib. Ertaga 1 yildan keyin kelib yana olsin, to'g'rimi? Xudo xolasa aka. Xudo xolasa. Shunchalik bola chaqasidan oshdi aka, mol baqaman deb kelyapti aka, baraka topish kerak-da, mehnat qiladi-yu dehqon odam aka. To'ppa to'g'ri. U gapingizga oson bo'lmayapti ko'ryapti. 100% qo'shilaman. 8 bosh. Xudo xolasa. Hammasi bitta qo'rami? Bir qo'ra aka o'zi. Qarang, belgilari ham bir xil aka. Mashallah. Zo'r xudo xolasa. Endi akalar, deylik buni 1.5 dan 1.10 gacha deylik bo'ylarini taxminan aka. Balki 1.10 dan balandroq kelishi mumkin. Siz 1.15 dan chiqib qolishi mumkin. Biz jit-jitcha kamaytiraylik. Aka, bo'yingizni qo'ying. Gapingiz bo'ldimi? Mol sifatni sortinglar aka. Bu muhim emas. Bo'ldi. Mol sortini qarang aka, mana tuxum kallar. 100-100. Birinchi o'rinda bizga yeb ichishi zo'rmi? Yeb ichsa zo'r aka, xudo xolasa. Xudo xolasa ko'z bo'zida boshqa nuqsoni yo'q aka. Oyoqlari yaxshi ekan, uni ko'rib oldim. Hamma yo'lni xalatib bo'lganman aka. Bolada shuni yemoqli qo'shib oladi aka. Bo'ldi, xudo xolasa. Sekin. Nima deymiz bularda endi? Aka, bekarchi gapni qilmanglar, yomg'irli kunda ko'ryapsiz. To'ppa to'g'ri. U ham to'g'ri. Aka, 12.5 13 demayman aka. 12 milliondan bir joyga kelgan odamga ketdi aka. Bitta joygami? Bir joyga. Qo'yoq suyuqi. Qo'yoq suyuqi aka. Tong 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 80 96 million bo'ladimi? 96 bilmayman, kompyuterda jajib yuboraman aka, aqlim yetib olmaydi bunga narsalarga. Ha, yaxshi olsiz, ha. Qo'lni bering ketiga. Qiziqdim 94 millionga. Ketdimi? Aka 95 millionga ketdi, maydara o'tirmayman. 94 millionga 2 million o'tib berasiz. Vodiy bilan dastavka sizniki qolgan joyga kelishamiz. Bor baraka aka. Ha, shunaqa deyim-ku. Yana bitta hisoblab qo'ying, ana men noto'g'ri hisoblab qo'ygan bo'lsam. To'g'rimi? Aytdim aka, menga ahlim yeta olmaydi ular narsalarga. Jonivor, mashalloh. Ertaga yana ishga bo'lib qolmasin. Akalar, agar hisobingiz chiqsa, tavsiya qilaman. Tast etkizib bitta joyga. Faqat mol nimaga o'zini ko'rsatmayapti? Ko'rib turibsiz, yomg'ir kuchli. O'shaning uchun xolos. Uyushib, anaqa bo'lib turibdi. Lekin qonidan bilib turibsiz, akalar, qonlar chiqib, yeb ichish joyida degani. Birontasi burni oqqani, oyoq og'risi mana. Beton deyibmiz akalar, betonda. Shunday ham mollar zo'r xudo xolasa. Siz tavakkal xudo xolasa. Allohdan so'rab turib, bitta olib, bitta qo'liga tashlab qo'ying, inshaalloh ishingiz bitadi. Endi bizga tanlov olsa qanaqa bo'ladi? Aka, katta kichik holatiga qarab aka. Qanchadan qanchagacha? Aka, 500 ming uyog'i bu yog'i. Ko'p farq qilmaydi. Plus minus, ha? Plus minus aka. Bo'l, 12 dan yo ustiga 500 ming chiqib olishi mumkin, pastiga tushib qolishi mumkin. Tushib qolishi mumkin aka. Bo'ldi. Uni keladi. Ustida ko'ramiz. Lekin bitta inson nima olgan xudo xolasa? Bitta odam bitta joyda mollar aka. Ko'p odam onlayn savdo qilyapti aka. Hozirgina rivojlanib ketdi-yu. To'g'ri. Degan narsa aka. Kelib bo'y katta ekan, kichik ekan deyilmaydi aka. Mollarni borgandan keyin rahmat aytadi aka xudo xolasa. Chunki nimaga aka? Men odamimiz
Bakkanlarga baraka topish kerak-da aka. Albatta. Pul topish oson emas aka, bilasiz aka o'zingiz. To'g'ri. Qarang. Men aytmoqchiman, bitta odam shuni olib, bitta qo'lida boqsa manaqa joyda ham, xudo xolasa. To'g'rimi? Aka, bitta joy, bitta qo'li bo'la oladi aka, mana shunday Alloh. Men olgan paytda ham kredit mana 6 oy, 5 oy bo'lyapti, mana shunaqa edi-da. Mana shunaqa variant edi. 190 kilo, 200 kilo chiqib chiqmasdan yuvaveringiz-da. Hozirgi kunda men bu qo'llarni aka ko'rgan bo'lsangiz, bilmayman. 600 kilo uyoq bo'ydi bu qo'llarda. Faqat u yana yem yegan yo'q, faqat silosda makro turibdi. Bular yesa bo'ldi, demoqchiman, ketaveradi. Ketaveradi aka. Birinchi o'rinda. Yeb ichisi joyida, xudo xolasa, hammasini qaratib, butunlar kelib aka, birasidan bitta-bitta go'dor qildirganmiz aka. Shunday molxonaga ertaga bera oladi. Gapingizni olyapman, kechirasiz. Ertaga misol uchun dehqon bilan siz ham menga bo'lmaysiz, to'g'rimi? Yo'q, unaqa bo'lmaydi aka. Rahmat deb telefon qilyapti odamlar. Uka, rahmat, molingizdan olib baraka topdim deb aka. Kelyapsa Buxorolik bolalarga mol sotganmizding. Chafta bo'ldi aka. Kelib, ana mahallasidagi bolalarni olib kelib, kecha ikki mashina yuklavardik-da aka. Ye, malades. Ana shunaqa bo'ling. Eldi nazardan qolmang birinchi o'rinda. Endi bular kirgizamiz, xudo xolasa 3-chi partiya ham, so'ngisi, lekin so'nggi bo'lib ham aka yondiradigan bolalar chiqadi hozir. Chivislar. To'xtab turamiz-da, bitta olamiz endi. Sizlarga nima deb bildim degan joyiga akalar, xudo xolasa nima degandim akalar. Ana biz mollarni shunchaki maqtamaymiz. Sifat bo'lsa maqtaymiz. O'shani sizga qolganiga qo'yaring mayli. Akalar, mollarni hozir bitta-bitta tashqarida agar qani quyosh chiqib turganda, qanimida yopib-yopib yomg'irsiz, mayli bu ham Alloh bitta ne'mati yomg'ir ham. Lekin o'shanaqa holatda ko'rsatganingiz bo'lmadi mollarni. Aka, siz piyoda yugurib kelardingiz. Javob. Piyoda yugurib ko'tardingiz mollarni. Mayli. Lekin yomg'ir bo'lsa ham aka, 2 soat vaqtingizni ajratib shundoq keling. Inshaalloh mol 99% yoqadi. 1% kimga yoqmaydi, aytaymi? Xudo xolasa. Domodiklar birinchi o'rinda yoqsa o'sha insonlarga ham. 1% osanmikan, olmasanmikan degan akalarimizga yoqmaydi. Qolganiga olish maqsadida keladigan insonga xudo xolasa mol yoqadi sizga. Sababi aytyapmiz-ku, mol 100% desak ham qiynalmay bo'laveradi akalar. Qarang. Sifat qalay deyapti aka mollarni. Aytyapman, molingizni ko'rib mazza qilyapman, to'g'risida. Siz olmaydigan odamingizdan oladi xudo xolasa. Xudo xolasa. Iloyim olsin. Sotyapmiz aka. Iloyim olsin. Nasib qilsin. Xo'p. Ne to'xtab tursangiz ham mayli, men orqalarimdan ko'rsatib olardim. Orqa nima deydi, korpuslar, uni o'qarang aka. Jonivorlarni sekin. Hammasini bir qatorga ko'rsatib olay. Keyin orqa oldini fon ko'rsatib o'ramiz. Endi haydasangiz ham bo'laveradi. Demak, biz hammasini ko'rsatib oldik. 19-sami? 19-da aka. 19 bosh. Bitta katta Isuzuga yengil bemalol yotib ketishadi. Bemalol ketadi aka, bitta katta Isuzuga bo'ladi aka. Xudo xolasa. Uni ular qiling, jonivorlar. Udallar aka, sa kattaroq mollar. Birinchi partiyaga qaraganda mollarimiz. Siz 1-15 ga oling, 1-20 dan kelib qolishi mumkin. 1-18, 1-15 ga olavering. Qo'yganini qo'ying aka. Aka, siz aytayapman, bo'ldi, siz qo'ying. Mollar bo'yi muhim emas, mol sifatli, to'g'ri aka. Aytayapman, olgan odam baraka topish kerak-da aka. Loyim. Uni mol. Sergo'sh bo'ladi, qarang mollarni. Mashalloh. Go'sht foizini yomon bersa kerak deb o'ylayman mollarda. 150 mollar oladi aka. Bitta-bitta o'zimiz olamiz-da aka. Jay ham yaxshi jay demoqda aka. O'zgan Jalolovni mol emas aka. To'xtaquldan kelgan aka bu qo'llar. To'xtaquldan mollarimi? Ha, to'xtaquldan mollar aka. Juda yaxshi. Haydoring. Bu yoqqa, bu yoqqa bitta-bitta o'tkizsangiz, ana bitta olaman degan inson bor-ku, har bitta molni ko'rib oladi. Xolasa kelib, shetda ko'rib olsin yoki onlayn har bitta molni qulog'idan tortib dumigacha, dumidan tortib ko'zigacha ko'rish bo'laveradi, xolasa. Mollarning xudolar salomatchiligi yaxshi bo'lsalar aka. Jonivorlar. Bularni yuvoshligiga mazza qilaman. Men bu mollarni ikkita tomoniga mazza qilaman. Aytaymi, xudodagilar. Yuvoshligi keyin qulog'ida bunday Qirg'izistonda akalari anaqa taqib qo'yishadi. Nima edi? Lata. Latadan bo'ladi-yu. Sirg'a taqib qo'yishadi, bilasizmi? Qizil, ko'k, shunaqa qiladi. Bular ham ikki tushdasida bor ekan. Voy, mashinada ham bor ekan. Bitta ikkitasi ko'rib qolyapman-da, ana qarang, jonivor. Haqiqiy oq tumshuq, oq quloq mollar. Aka, eng qiziqarligi musofir deydigan akushalarimiz bor, deyanki. Uyda ayoli, o'g'li bo'ladi kichkina. Qo'ymasdan yetalab baqaveradi aka mollarni. Xudo xolasa. Bemalol qiynalmasa boqaveradi. Ha, aka. Mollarni juda yaxshi, sekin-sekin boqilib ketdilar. Suyunkada nima qilib olaman? Ish. Uni ular qarang. Voy jonivorlar. Mollarni bitta-bitta aka ko'rib. Yura, yur. Abdulbosov uka ham necha puldan bo'ladi endi narxlari? Aka, narxini qo'ying. Narxini beramiz yo'lda qilib. Mollarni ko'rsating yaxshilab aka, sortini, sifatini aka. Akalarimiz tushunib bo'ldi nimaligini bularni. Narxi yo'lida aka, xudo xolasa. Yo'lida gap yo'q bizda. Maqsad sotish aka, chunki juma kuni 120 ta molim kelyapti aka.
Yengi soslar mı ki? Halkta podamız tezini deyimizde ki? Doğ olası. Ne çıpıldan ne çıpıldı geçelim? Bitti o bir şey kaytarın da mı aldı? Dur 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 dur. Oy! Ponu ötü getip aldı. Ege? Başaktan kaytarız. Katta kiçiyi karab değil mi bunlara? Aha. Kiçiyi 11 milyondan başlarında ki. Hop. Katta ise ki 13,5 milyon geçer ki. Bitti joy geçti. Koyu kusu yok. 19 başladı. Bitti joy geçti. Beni aldım dediğim adı geçti. Bitti ayıtayım ki. Ayıtın ki? Ege 12 milyon 500 milyondan verirsin. Koyu kusu yok ha? Koyu kusu yok. Beni hayırlanmaz mı ki? Hayırını kıber hemen. Yine hayırını kıber hemen. Hayırını kıber hemen. Hudası kilsin ki körsün ki. Bizde Kokan'da bir tanesi moda bu geldi. Bitti joy alın yenge bonus çıkartabilir. 200 dolar, 300 dolar. Artık boşuna boşuna boşuna. Ege Hudası kilsin veremek. 200 dolar mı? 300 dolar kıber hemen. Bonus ne? Bonusu ki. Oldu vereyim. Ben ki. 300 dolar bonusu ki. Bari gelsiniz bana. Doğ olası. Ketti bana ege. Bitti joy ki. Koyu kusu yok. Hemen 12 milyon sonundan. Bari bari ki. 300 dolar son. Dolar daha olası bonusu bilen. Mesela satıştaki yengi satamız eken. Biz sonu muhum. Hali agen adam kanca köp satıştaki şunca yaşayacak. Tez tez aylan aradım alımız eken. Daha olası. Berekesini versin birinci oranda. Birinci oranda berekesini versin. Mollarda, sıfırda. Özel aldı tanıyan yani ki. Onu kırıyan ki. Vay canı var. Zor daha olası. Şimdi uşak durun ki. O. Onu kırıyan ki. Bu hale ki ben uğruğa ben etme yapma. Özünü hal attı bana. Üşemezsem ben tırar adım eşim Allah ki bana. Dur işte kadayım valla. Maşallah. Şimdi Hamas bitti haydin de yok da. Kim? Bitti oğuk kaytadas. Yoyulup kaysın. Şimdi bıçık çekiye bulmasın. Tabasımlar bitti koyduk koyalım onlarda. O şitki tırabdı bitti kaytada o siz bu oldu. Ham fon kılamız, ham mollarda yüzünü kuramız. Tabasımı kanaka. Bizge kulüp kare yaptı mı yok? Humre yap kare yaptı mı? Daha kolaysa kulüp karasın ha? Mallar keyfiyeti yaşlıdak, yaş karar gelen bir özel hake. Oldu. Koştuk, boldu bol, koştuk, koştuk, koştuk. Ha şimdi, bak, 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 değil mi içirin, bak, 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 bak. Oo. Ola buzdu da buzdu. Dayak, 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 dayak. Bunu mallar karayın ki. Cüde yakışı, daha kolaysa yongur yana küçüğü yaptı. Halil yap, kuruk yap, kuruk yap. Kelin üstüde koruyun bu oldu. Yomur mu, kuar mı, şom olum, buram mı, azıydı hake. Kelip üstüde koyduk olsun ki azı. İnşallah. Ayet yap bana gelir. Mollar sıfatı gelip mazak alalım. Kelip görürsen ki bezin kesse bezini getirdiğin arzı diyen mollar. Daha kalırsa. O şansı yapmanda. Vakti geçinmeydi daha kalırsa. Körüp için mazak getirdi ki. Elbette. Güde yakışı. Bunlar kırgızamız mı? Ha, kırgızamız mı? Bu oldu. Kurumadık yıkıyorlar. Birinci oranda hamamız çorbamız ki Allah'ım bereket versin. Hamamız ki maşınlaka nasıl da bu kadar bakışlayın nasıl olsun. Sağ bolinglar, salomat bolinglar. Aytganimizda siz qilgan rasxotingizga kelib ketgan vaqtingizga achinmaysiz. Inshaalloh kelib, ko'rib mol ustida ko'ring, qolganini qo'ying. Kelib olib ketmasangiz ham misol uchunda hech kim xafa qilishgan bo'lmaydi, boshqa ham bo'lmaydi. Akalarimiz ishi mol sotish. To'g'rimi? Biz na bo'lib kelsa xursand bo'lamiz aka. Shunchalik havas qilib aka ko'rgani kelibdimi aka? Vaqtini ajratganiga xursandmiz aka biz. To'ppa-to'g'ri. Bozorda ham misol uchun bitta kiyimni olib kiydingiz, yoqmadi, tor kelib qoldi yoki bunaqa pulini kelisha olmadingiz, ketdingiz. Xuddi shunaqa narsa aka. Birinchi o'rinda mol yoqadi degan umiddaman sizlarga. Rahmat sizga ham. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Sog' bo'ling. Ha. Rahmat.